Assalomu alaykum tibbiyot jamoasi, sizlar mening Sherzod Bozorov kanalimda sizlar. Biz anatomiyadan, osteologiyadan, suyaklar haqidagi qismidan videolarimizni davom ettiramiz. Biz o'tgan darsda ko'rib chiqqan edik katta boldir suyagini. Bugun to'xtalamiz kichik boldir suyagiga. Katta boldir suyagiga biz takrorlayotgan bo'lsak, mana bu qism tibiya deb ataladi va kichik boldir suyagi bugun o'tayotgan darsimiz fibula deb ataladi. Ya'ni ruschasiga malobersuviy kost deb ataladi. Demak, kichik boldir suyagi. Kichik boldir suyagi xo'p uzun naysimon suyaklariga kirar ekan, unda ham proksimal epifiz, distal epifiz va tanaga bo'linadi. Proksimal epifiz qismida albatta bizda ko'p ko'rdik, uning boshchasi caput fibulae va bu boshchasining farqli ravishda uchi ham mavjud. Kichik boldir suyagining boshchasining uchi apex capitis fibulae mavjud. Boshchadan pastroqda albatta biz column fibulae'ga to'xtalamiz. Bu uning bo'yinchasi, ya'ni column fibulae kichik boldir suyagining bo'yinchasi. Tanaga to'xtalayotgan bo'lsak, biz juda ham ko'p to'xtaldik. 3 ta qirra, 3 ta yuza tushunchasiga qanaqa 3 ta qirrasi mavjud. Demak, oldingi qirra margo anterior, orqa qirramiz margo posterior va suyaklar aro qirra. Agar mana bu qalamchani biz katta boldir suyagi deb olayotgan bo'lsak, suyaklar aro qirramiz margo interossia deyilar ekan. Endi qanaqa yuzalar mavjud? Bu qirralar yuzalarga bo'lib tashlaydi suyakni. Endi oldingi va suyaklar aro qirra o'rtasida esa medial yuzamiz mavjud. Oldingi va orqa qirralarimiz o'rtasida esa fasis lateralis lateral yuzamiz mavjud va bizda suyaklar aro qirra, ya'ni margo interossia va margo posterior orasida esa posterior fasis posterior, ya'ni orqa yuzamiz mavjud ekan. Demak, 3 ta yuzani bilib oldik. Endi distal epifizga kelayotgan bo'lsak, distal epifizda albatta biz ko'ramiz. Katta boldir suyagida ko'rgan edik. Mana katta boldir suyagida malleolus medialis, ya'ni lateral to'piq. Uzr, medial to'piq, lateral to'piq. Endi bunda bo'la. Medial to'piq bor edi. Agar mana bu katta boldir suyagining chetki, ya'ni lateral tomoniga qalam sifatida kichik boldir suyagini qo'yadigan bo'lsa, kichik boldir suyagida ham mana qalamning uchiga to'g'ri kelgan qismi lateral to'piq. Mana bu esa medial to'piq. Demak, hozir ko'ramiz. Mana bu men qalam uchi deb ko'rsatgan joyim lateral to'piq edi. Ya'ni malleolus lateralis, lateral to'piq. Endi bevosita orqa tomondan ko'rayotgan bo'lsak, bu oldingi tomondan, bu orqa tomondan ko'rinishi. Orqa tomondan nimalar bizga ko'zga tashlanadi? Demak, foramen nutricum, suyakni oziqlantiruvchi teshigi, orqa yuzasi fasis posterior, crista medialis, ya'ni medial qirra ikkinchi nomi. Xo'p, pastki qismda bizga ko'zga tashlanadi endi mana bu to'piqni komponentlari, ya'ni tarkibiy qismlari. Ya'ni katta boldir suyagi bilan birikishda ishtirok etadi ekan fossa malleoli lateralis, ya'ni lateral to'piqning chuqurchasi va lateral to'piqning o'yig'i, ya'ni sulcus malleolaris deb ataladi. O'yig'i deb aytaman, uzr, egati. Juda ham ko'p bugun video darslar olganligim uchun biroz charchadim, o'shaning uchun aybga buyurmaysiz. Demak, sulcus malleolaris, sulcus malleolaris to'piq egati ekan. Endi biz medial tomondan, ya'ni katta boldir tomon, katta boldir suyagi tomonidan qaraydigan bo'lsak, bu yerda fasis articularis malleoli lateralis, ya'ni lateral to'piqning bo'g'im yuzasini ko'rishimiz mumkin va uning tagida esa o'sha biz boya ko'rgan chuqurcha fossa malleoli lateralisni yana ko'rishimiz mumkin. Endi yuqoriga to'xtalayotgan bo'lsak, yuqoridan albatta
Apex capitis fibuli, ya'ni boshchaning uchi, boshchaning o'zi va bo'yni. Marga interosseus, suyaklararo qirra. Demak, bu umumiy hisobda korpus fibuli deyilsa, endi marga posterior orqa qirramiz, marga anterior oldingi qirramiz va ular orasidagi yuzalar. Eng asosiysi bu yerda ikkita suyak, ya'ni kichik boldir F fibula, katta boldir suyagi esa T. Katta boldir suyagi tibia deb ataladi. Bu ikkala suyakni bir bevosita ichki tomondan ko'rib olamiz. Demak, biz hozir to'xtalib o'tgan kichik boldir suyagining pasta fascis articularis maliolateralis, ya'ni kichik boldir suyagining lateral to'pig'ining pastki bo'g'im yuzasi va katta boldir suyagida esa fascis articularis inferior mavjud. Ikkalasi birgalikda oshiq suyagi bilan birikishda ishtirok etadigan yuzani hosil qiladi. Endi bu suyakni biz fibula, kichik boldir suyagi dedik va bu lateral to'piq va katta boldir suyagidagi bu esa medial to'piq hisoblanadi. Do'stlar, katta va kichik boldir suyagini ko'rib chiqdik. Keyingi darsimizda biz tizza qopqog'i, mana bu ko'rib turgan tizza qopqog'i yuqori va pastki tomondan ko'rinishi ekan, bu esa yon tomondan yoki yonbosh tomondan ko'rilyapti. Endi keyingi darsimizda shunga to'xtalamiz. Do'stlar, videodagi nutqiy kamchiliklar uchun uzr so'ragan holda, sizlarga bu video albatta foydali bo'ldi deb o'ylayman. Bevosita qo'limdan kelgancha sxemalar yoki mana bu qalamim bilan ko'rsatishga harakat qildim. Videoga like bosing, videoga agar obuna bo'lgan bo'lsangiz, bizning tibbiyot jamoamizga qo'shilgan holda o'z tibbiy bilimlaringizni oshirib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Keyingi videoda biz albatta suyakdagi tizza qopqog'i suyagini ko'rib chiqamiz. Bevosita anatomiyadan tashqarida fiziologiyada mana muskulning qo'zg'aluvchanligi, ya'ni fiziologiyaga kirish, harakatlantirish potensiali, o'sha boshqa narsalarni ko'rib chiqamiz. Videoga like bosing. Videoni albatta boshqalar bilan ulashing. Biz bu foydalanayotgan adabiyotimiz, anatomiyada yangi chiqqan atlasimiz bor. O'zbekchaga tarjima qilingan 4 ta tilda: o'zbek, lotin, rus va ingliz tillarida. Bemalol Senelnikov atlasi va Netter atlaslarining birlashgan holida juda ham o'rganish uchun qulay adabiyot qilib berilgan ekan. Do'stlar, kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozinglar. Salomat bo'linglar.